kimi yigirma to'rtinchi yil, yigirma yettinchi may. Bu bemorimiz Sherzoda va Soliha Qozog'istondan kelgan. Bu bemorimiz Down sindromi bilan bemorimiz davolangani kelgan. Qanaqa o'zgarishlar Soliha xonda? Bizani qizimizda ancha o'zgarishlar bor. Kelganimizda birinchi marta kelib, bu ikkinchi marta kelishimiz. Orasi faqat uzoqroq bo'lib qoldi, 7 oyda keldik. Kelganimizda gapirmas edi, yaxshi gapirmas edi. Chaqirsak yaxshi qaramas edi-da, o'zini aytganini qilib, qaysarlanib, injiqlanib yurardi. Lichini olib ketganimizdan keyin qaysarliklari qoldi, injiqliklari qoldi. Ovqat berganimizda ham telefon bilan ovqat berardik-da, telefon ko'rib ovqat yerdi. Lichini olib ketganimizdan keyin o'zi ovqat yeydigan bo'ldi, qorni ochsa ovqat so'raydigan bo'ldi. Lichini olmasimizdan oldin suv ichib kelganimiz ko'rsataman. O'zgarishlarimiz ancha yaxshi. Logopedimiz ham hayron bo'lib so'radi-da, qayerda lichini oldinglar? Nega shuncha o'zgarib ketdi? 20 kunda shunchalik o'zgarish mumkin emas deb hamma so'radi. Qo'limizdan kelgancha yordam berdik so'raganlarga. Shu Andijonga borib ko'rsatdik, sog'lom turmushda davolandik deb aytdik. Xudoga shukr, hozir ancha yaxshi. Yana kesak, 2-3 marta kesak, hozir tengqurlarga yetmaymiz. Yaxshi o'zgarishlar bo'lsin, men o'zim ko'rib turibman-da. Bu Down sindromi bilan o'zgarish juda qiyin-da. Men o'zim medik bo'lganim uchun, vrach bo'lganim uchun albatta sizlardagi o'zgarishni ko'rib, men hammaga ilinyapmanki, shunaqa farzandlari bor bo'lsa, kelib lichini olishni juda ham xohlayapman. Chunki bu juda katta ko'rsatkich. Bu genetik kasallik hisoblangani uchun, bu genetik kasallikda hech kim nima qilmaydi, lichini qilmaydi. Chunki o'zgarish bo'lmaydi. Lekin mana real o'g'ini ko'rsa, mana o'zgarish borligini bilib turib, juda ham ko'p bemorlarga ilingani uchun o'zimizda Qozog'istonda ham ko'pchilik aytdi, lichinisi yo'q, davosi yo'q. O'zi tengqurlardan 3-4 yosh aqroqda bo'ladi bu, maktabga oddiy maktabga olmaydi bunaqa bolalarni deb aytdi-da. Endi Xudoga tavakkal qilib keldik, shifomizni olib tengqurlarga qo'shilib ketsa, Xudo xohlasa. O'tiring qizim, Soliha ham o'tiring qizim, o'tiring, men mayli, sog' bo'linglar. Bundan ham yaxshi o'zgarishlar tilab qolaman. Bundan ham yaxshi bo'lib ketsin. Yana shunaqa bemorlarimiz bo'lsa, ular ham shifo topishsin. Shu qizni ko'rganlar hammalariga kelsin. Qizimizga yaxshi o'zgarishlar tilab, Xudo xohlasa. Sog' bo'ling.